Ha, qandaysiz bemor? Yomon. Yaxshimisiz? Yomonda. Assalomu alaykum. Nimaga yomon? Nima bo'ldi yana? Sha siz bergan dorilarni hammasini oldim, bo'lmayapti baribir. Hech to'xtamayaptimi hali? Yo'q, umuman bo'lmayapti. Hammasini oldingmi? Ha, O'simlik, hammasini tablika. oldim. Hamma aytganingizni oldim. To'xtamayapti. Mahallangizda ho'zmak bormi, ho'zmak? Bor. Ho'zmakka borasiz, bo'lmasa bir 10 grammcha sement olasiz. Keyin Sementni olib suvga aralashtirasiz. Keyin nima bo'ladi? Keyin o'shani hip etib ichasiz, Keyin ichingiz qotadi. Iye. Yaxshi bo'lib ketasiz, tamom. Ha, bemor. Qanday? Ha, yaxshi, rahmat. Yaxshimi? Ishi ham jonga. Kayfmisiz? Ozgina bo'lib turibdi. Дежур ekanman, ukol qilish kerak ekan, bilmay qolibmiz. Kechikdi endi, mayli. Ha, qo'lingizni beringchi. Nima qilyapsiz? Ha? Spirt yo'q ekan. Yaxshi. Ya doktor, spirt etmadingiz-ku. Ha? Spirt qilmadingiz-ku. Spirt. Kecha mol ichganman-ku. Butun badanim spirt hozir. Spirt qolib ketibdi. Pastdan bosib tur.